Men oldindan ayta olaman bu narsani. Butun Buxoro bo'yicha xususiy maktablarning birortasida 7 ta 189 yo'q. Buxoro Sharq milliy maktabi o'quvchilari kelajakda O'zbekistonning ravnaqiga katta hissa qo'shadi degan umiddamiz. Yana bir bor xush kelibsizlar. Bugungi tabrikni ochiq deb e'lon qilaman. Sizgadir yurakda asragan so'zim. To mangu ta'zimda turaman o'zim. Dilimning tubida yangragan so'zim. Ezgulik yo'lidan tolmang ustozim. Tole yo'llarimda yo'ldosh deb bildim. Yo'lim yoritgan quyosh deb bildim. Hayot yo'llarimda dildosh deb bildim. Har vaqtda, har doim bo'ling ustozim. Farzandni qo'liga ozginagina zarracha tikan kirsa, farzanddan ko'ra, demak, ota-onani dili ko'proq og'riydi, joni ko'proq og'riydi. Xuddi mana shunday, agar farzandi ozgina kichkinagina yutuqqa erishsa, o'sha farzanddan ham ko'proq bahramand bo'ladigan, g'ururlanib, faxrlanadigan shaxs birinchi navbatda ota-onalarimiz va ustozlar. Bugun bizning eng quvonchli tadbirlarimizdan bittasi bitiruvchi maktab o'quvchilarimizni birinchi qadamlari bilan tabriklaymiz. Ular maktabni bitirib nasib bo'lsa oliygohlarga o'qishlarga kirib o'zlarini ota-onalarini oldlarida yuzlarini yorug' qiladigan degan umiddamiz. Sizlarga har doim omad,